Бой sanasi ham aniq. Kamil Karate va Saturn qarama-qarshiligi. 1-may, Toshkent, Humo Arena, ertadan keyin бой. Сразу qabul qilindi. Odilxon бой ni отмен qilgandan keyin, qo'liga travma bo'lib qolgandan keyin. Men bu vaqtni juda ham ko'p kutdim. Allohimga behisob shukrlar bo'lsin, alhamdulillah, shunaqa imkon bergani uchun. Nimalar ko'rmadim, nimalardan o'tmadim. Past balandliklar, musibatlar. Men to'xtamayman. To'xtashga haqqim yo'q. Mendan umidvor insonlar bor, umidvor oilam bor. Xudo xohlasa, inshaalloh, Xudo xohlasa, 1-may kuni shunaqangi chiroyli nokaut bilan sizlarga g'alabani sovg'a qilaman. Весь O'zbekiston. O'zbek o'ziga bek. Sizlar duo qilib turinglar. Xudo xohlasa, orqamda 40 million aholi turibdi, yelkamda O'zbekiston bayrog'im turibdi. Qaytish hissi bizada yo'q. Inshaalloh, chiroyli g'alaba va yorug' yuz bilan Qashqadaryo, Surxondaryoga qaytish. Hali hammasi zo'r bo'ladi. Iltimos, duo qilib turinglar. Iltimos, sizlardan yalinaman, yolvoraman. Akam bo'lganda, rahmatli, yonimda hozir bo'lganda boshqacha bo'lardi hammasi. Taslim bo'lmaydi. Saturn bekorga bu yerda paydo bo'lmadi, inshaalloh. Duo qilib turinglar, O'zbekiston.